Aziz obunachilar, assalomu alaykum. Bugun biz xizmat bilan, ya'ni mashinamizni gulshitira teshilib qolib, ancha ovozlari qo'rqinchli chiqqani uchun qiynalib yurdik va nihoyat ustani topdik. Bu yer Farg'ona viloyati Chimyon qishlog'idagi Lenin qishlog'ida, ya'ni Jome masjidni ko'rsatib qo'yamiz. Jome masjidni ro'parasida usta akamiz bor ekan. Shular xizmat bilan keldik. Bitta ko'rib chiqamiz ishlarini. Ketdik. Qarang, buni gulshitirdi, ovozini eshiting. Juda ham qo'rqinchli bo'lyapti. To'g'ri gap, odamlar esa qo'shnilarni bezovta qiladigan darajada. Shuni biz ta'mirlab va sizga natijasini ko'rsatamiz. Oxirigacha videoni ko'ramiz. Soat deganda tayyorlab qo'yishdi, chiroyli qilib. Mashinani yurishi bor, juda ham tixa, zo'r bo'lyapti. Hozir ketdik, men qani gulshitlar chiqib ketuvchi chiroyli qilib qo'yibdi. Texnika ham chiroyli tarzda tayyorlab bergan Xurshid ukamizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Istalgan mashina kelishi mumkin. Jiguli, Isuzu, Furalagacha xizmatlar qilib beramiz. Bemalol murojaat qilishlari mumkin. Gulshitirlarimizga 2 yildan garantiya beramiz. 2 yildan garantiyasi bilan ekan. Chiroyli qilib, qo'ldan kelgancha bitirib beramiz sizlarni. Rahmat. Xurshidjonning telefon raqamini qo'yib qo'ydik. Bemalol murojaat qilib, aloqaga chiqishlari mumkin. Xullas, har doim sifatli ish eng yaxshisi bo'ladi. Xurshidjon, rahmat sizga.